suhbatimizda 2021-2022 yil o'quv yili uchun 2010 yili tug'ilgan bolalar futbol mahorat maktabi futbol akademiyasiga qabul boshlandi. Bugun o'yin amaliyoti bo'yicha bolalar sinovdan o'tishmoqda. Imtihonlarimiz karantin qoidalariga to'liq amalga rioya qilingan holda o'tyapti. Ushbu imtihonlarni bolalarning ota-onalari ham kelib bevosita tomosha qilib kuzatib turibdilar. Ushbu imtihon O'zbekiston Respublikasi Turizm va sport vazirligi, O'zbekiston Respublikasi futbol assotsiatsiyasi va Navoiy viloyat futbol assotsiatsiyasi vakillari tomonidan to'liq nazorat qilinmoqda. Imtihonlar adolatli va shaffof tarzda olib borilmoqda va shu imtihonlarda qatnashuvchi, shug'ullanuvchi bolalarga omad tilab qolamiz.